Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve anfa'na bima allamtana ve zidna ilma. Allahümme arinal haqqa haqqan ve rzuqna ittiba'a. Ve arinal batila batilan ve rzuqna ictinaba. Ve cealna mimmen yestemi'unel kavle fe yettebi'una ahsana. Ve adkhilna bi rahmetike fi ibadike salihin. Amma ba'd, assalamu alaykum ve rahmatullahi ta'ala ve barakatuhu. 26. bayt. Mana 24, 25, 26. baytlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'zi sifatlari va shariatiga tegishli bo'lgan ma'nolarni o'z ichiga olgan. 26. bayt so'nggi mukammal shariat. So'nggi mukammal shariat. Sirojiddin o'sha aytadi. Va baqin shar'uhu fi kulli vaqtin ila yawmil qiyamati wartihali. Ma'no jihatdan tarjimasi: u zotning shariati to qiyomat kunigacha va dunyodan oxiratga ko'chishgacha barcha vaqtda boqiy qolguchidir. Nazmiy bayoni: uning shariati boqiydir har vaqt, kelgunicha ko'chish kun, ro'zi qiyomat. Ya'ni u zotning shariati qiyomatgacha boqiy turadi. O'zgarib ketmaydi, yo'qolib ketmaydi, aynib ketmaydi. Uni buzishlikka har qancha din dushmanlari harakat qilmasin, qiyomatgacha bu shariat boqiy turadi. Bir payg'ambar o'zini zamoniga, o'zini qavmiga shariatni olib kelgan, Alloh taoloning hukmlarini. Endi u payg'ambar o'tib bir muddat odamlar yashagandan keyin 120, 220 keyingi payg'ambar kelgan va keyingi kelgan payg'ambar avvalgi payg'ambarning shariatini nasx qiladi, ya'ni bekor qiladi. Ammo Muhammad sollallohu alayhi vasallam olib kelgan shariat oldingi hamma shariatlarni nasx qiladi, oxirgi mukammal shariat hisoblanadi. Nasx qiladi degani bekor qiladi degani. Nima uchun? Chunki Muhammad Mustofa sollallohu alayhi vasallamdan keyin shariatni nasx qiladigan bironta payg'ambar kelmaydi. U zot oxirgi payg'ambarmi? Demak, u kishining shariati bekor bo'lmaydi. Demak, bu baytda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning shariatlari qiyomat kunigacha yo'q bo'lmasligiga, ya'ni u zotning shariatini bekor qiluvchi bironta payg'ambar kelmasligiga dalil bor. Shuning uchun kim Muhammad alayhisalomdan keyin o'zini payg'ambarman deb da'vo qilib chiqadigan bo'lsa, bu odam kazzob bo'ladi. Bunday odamni so'zi qabul qilinmaydi. Bu haqida Qur'oni Karimda shunday xabar berilgan. Astaydu billah. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khosirin. Ali İmran surasi 85. oyat. Kimki islomdan o'zga dinni istasa, islomdan boshqa dinni din deb tanlaydigan bo'lsa, undan u din sira qabul qilinmagay va u oxiratda ziyon ko'rguvchilardandir. Mana bo'ldi. Muhammad alayhisalom keldilar, boshqa payg'ambar kelmaydi. Endi Iso alayhisalomni tushligi haq, birodarlar. Iso alayhisalom albatta nozil tushadi, osmondan tushadi. Ammo u kishini osmondan tushligi va jizyani bekor qilishlari haqida ham hadislar bor, birodarlar. Bundan xabarimiz bor. Rasulullohning mana jizyani qo'yib ketganlar, ya'ni musulmon bo'lmaganlar, musulmonlar mamlakatida musulmonlarning himoyasida yashayotganlar islom shariat hukmi ostida yashaydi. Shu narsani tan olganligini dalili o'rala ular jizya to'laydi, pul to'lab yashaydi. Endi Iso alayhisalom tushsa va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'yib qo'ygan jizyani bekor qilsa, u zotning shariatini bekor qilish, nasx qilish bo'lib qolmaydimi? Tushundinglar masalani? Payg'ambarimiz o'rnatib qo'ygan hukmni Iso alayhisalom tushib bekor qilyapti. Ha, zohiriga qaraganingizda Iso alayhissalomning mana shu ishi payg'ambarimizning aytgan hukmini bekor qilishga o'xshaydi. Lekin aslida bu bekor qilish, nasx qilish emas, balki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ko'rsatmalariga amal qilishini o'zi hisoblanadi. Iso alayhissalom jizyani hukmini ko'tarish haqida aytilgan xabarda shunday deyiladi. Bu endi hadisda atrofidagi narsani ozgina aytib qo'yib, tushunish oson bo'lishi uchun qiyomat soati yaqin bo'lganda qiyomatning katta alomatlari boshlanadi. Qiyomatni yaqin qolganligini bildiradigan alomatlar ikkiga bo'linadi. Katta belgilar
kichkina belgilar. Katta alomatlar kichik alomatlar. Kichik alomatlari bir ikkinchisiga aloqasi yo'q. Biri 100 yil burun, biri 200 yil keyin bo'ladi, biri ikkinchisiga bog'lanmaydi. Ammo qiyomatning katta alomatlari bir-biriga baylangan bo'ladi. Bittasi keldimi, orqasidan ikkinchisi kelaveradi. Ana shu katta alomatlardan bittasi Iso alayhissalomning yerga tushishligi. Dajjal xuruj qilib, yer yuzini fasodga to'ldirib turgan paytda Iso alayhissalom tushib Dajjalni qatl qiladi. Ana shu hadisda aytilinadi. Laysa bayni va bayna Isa nabiyun. Men bilan Iso o'rtasida nabiy bo'lmaydi. Va innahu nazilun. Albatta u Iso tushguchidir. Fa idza ra'aytumuhu fa'rifuhu. Qachon uni ko'rsalaringiz bilib olinglarki, u qizil yuzli va oq yuzli o'rtasidagi kishidir. Uning ustida ikkita bo'yalgan kiyimi bor. Fa idza ra'aytumuhu fa'rifuhu. Rajulun marbu'un ila al-khumrati wal bayadi. Yanzilu bayna mumassarataini. Ka'anna rasahu yaqturu wa in lam yusibuhu al-ma. Uning ustida ikkita bo'yalgan kiyimi bor. Go'yo boshidan tomchi tomib turgandek bo'ladi, garchi namlik yetmagan bo'lsa ham. U islom yo'lida odamlar bilan jang qiladi. Hadisning davomida aytilinadi, u butni parchalaydi, cho'chqani o'ldiradi, jizyani bekor qiladi. Mana shu hadisda aytilinyapti, g'ayri dinlar, musulmonlarning yurtida yashayotgan g'ayri dinlar to'layotgan jizyani bekor qiladi. Payg'ambarimiz joriy qilib qo'ygan narsani bekor qiladi. Bu nasx emasmi desa, yo'q, nasx emas. Ayni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan, ko'rsatgan ishni qilgan bo'ladi. Alloh taolo uning zamonida islomdan boshqa barcha millatlarni ham Masih Dajjalni ham halok qiladi. U Iso alayhissalom yerda 40 yil yashab turadi. So'ngra vafot etadi. Unga musulmonlar janoza namozini o'qidilar. Abu Davud rivoyati. Xulosa, Iso alayhissalom qaytib yerga tushganida yangi bir shariat bilan kelmaydi. Balki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam keltirgan shariat bilan mana shu ishlarni bekor qiladi. Bu esa shariatni nasx qilish emas, ayni shariatga amal qilishlik deyiladi. Xo'p, mendan keyin vahiy bo'lmaydi degan payg'ambarimiz. Mendan keyin vahiy bo'lmaydi. Endi Iso alayhissalom tushgandan keyin vahiy bo'ladimi, bo'lmaydimi? Vahiy keladimi, yo'qmi? U zot yerga tushganidan keyin Ya'juj Ma'jujlarni Alloh taolo chiqarib yuborganligi haqida xabar keladi, vahiy keladi. Bu haqida shunday deyiladi hadisda. Fa baynama huwa kadalik iz awha Allohu ila Isa inni qad akhrajtu ibadan li la yadani li ahadin bi qitalihim fa harriz ibadi ila at-tur va yab'atu Allohu Ya'juj va Ma'juj. Iso alayhissalom qissasiga qaytamiz. Dajjalni qatl qilgandan keyin, Dajjal fitnasiga chek qo'yilgandan keyin Alloh taolo Iso alayhissalomga vahiy qiladi, ya'ni xabar beradi. Bu shariatda olib kelgan vahiy emas, xabar bu. Lekin vahiy Alloh tomonidan keldimi, vahiy deyiladi. Ammo bu shariat olib kelgan vahiy emas. U ana shunday bo'lib turganida Alloh taolo Isoga, men ular bilan urushishga biror kimsaning toqati yetmaydigan bandalarimni chiqardim. Shuning uchun bandalarimni turga istihkom qilib saqla deb vahiy qiladi. So'ngra Alloh taolo Ya'juj va Ma'jujni yuboradi. Demak, bu hadisda Iso alayhissalomga vahiy qilinadi deyilyapti, ammo bu biror bir shariy hukmni bekor qiladigan vahiy emas, balki xabar ma'nosidagi vahiy bo'ladi. Shariatni joriy qiladigan vahiy Rasulullohning vafoti bilan to'xtagan. Shunga ko'ra Iso alayhissalom yerga tushgandan keyin 40 yil yashaydi. Rasulullohning xalifasi maqomida turadi. Iso alayhissalom 40 yil xalifa bo'lib turadi. Muhammad alayhissalomning ummatlari bilan birga bo'ladi. Shundan keyin vafot etadi bu payg'ambar, musulmonlar u zotning janozalarini o'qib dafn qilishadi. 26-chi baytimiz nihoyasiga yetdi. Wa baqin shar'uhu fi kulli waqtin ila yawmil qiyamati wa irtihali.
u zotning shariati to qiyomat kunigacha va dunyodan oxiratga ko'chishgacha barcha vaqtda boqiy qolguchidir. Nazmiy bayoni: uning shariati boqiydir har vaqt, kelganuncha kelgunicha ko'chish kun, ro'zi qiyomat. Alloh azza va jalla Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning haqiqiy o'zi ko'rishni orzu qilgan ummatlardan bo'lishimizga o'zi tavfiq bergan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astag'firulloh li va lakum. Inna Alloh va malaikatahu yusalluna ala nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Assalomu alaykum va rahmatullohi.